Doktor Oys Karney. Okunma kitabıdan Ey Allah! Baytli hikaye. Osmonlar ve yerdeki cemiki canzot undan sorar her günü. U ise faaliyettedir. Agar dengiz kutursa, bo'ronlar avjiga chiqsa, kemadagi kishilar ey Alloh derlar. Agar sahrodagi kishi adashib qolsa, karvon yo'lini yo'qotsa, tuyadagilar yo'lga sarosimaga tushsa, ey Alloh derlar. Agar baxtsizlik ro'y berib, falokat sodir bo'lsa, musibatga duchor bo'lgan bechoralar Ey Allah derler. Agar talabgorlar karşısında eşkiler yapılsa, tilanchilar yüzlerine parda tosup, unut bulup ketseler, Ey Allah derler. Agar hileler iş bermasa, yol torayigan bolsa, arzular tügep, arkonlar uzulup ketse, Ey Allah derler. Agar şu keng yersiz uchun torayib ketsa, nafsingiz mashaqqatlarni ko'tara olmay qolsa, siz ham ey Allah deng. Zamon g'ajib so'ngaklarimni zamin yuzin qoplasa g'ubor, munojotim bo'lding dilimda. Munojotga aylandim xushhol. Subhidamda nomingni aytib, istar bo'lsam seni telbavor, yana tongga kelurman qaytib, tabassumga aylanar ishor. Yaxshi so'zlar, samimiy duolar, yurakdan chiqqan nidolar, aybsiz ko'z yoshlar. G'amli zorlanishlar unga ko'tariladi. Sahar vaqti ochilgan kaftlar, hojat payti ko'tarilgan qo'llar, zulm ko'rgach yig'lagan ko'zlar, musibat chog'i so'ragan qablar unga intiladi. Tillar uning nomiyla kuylaydi, so'zlaydi. Yordam so'raydi. Nido topadi. Hislar sokin bo'ladi, asablar tinchlanadi. Es-hush o'ziga keladi. Ishonch qaror topadi. Alloh bandalariga mehribondir. Alloh ismlarining eng go'zali, harflarning eng chiroylisi. So'zlarning eng to'g'risi, kalimalarning eng bebahosidir. Unga teng biror zotni bilurmisiz? Alloh behojatlik, boqiylik, quvvat va nusrat, azizlik va qudrat hamda hikmat demakdir. Bugun podsholik kimnikidir? Vohid yagona, u Allohnikidir. Alloh lutf, inoyat, yordam, madad, muhabbat, ehson demakdir azizim. Sizlarda qaysi bir ne'mat bor bo'lsa, albatta biling, u Allohdandir. Alloh jalolat va azamat, haybat va kuch qudrat egasidir. Sahar chog'i to'kilmagan sajjodaga, bir pok harfning ilinjida titrar qalam, oqib kirar zikrlarning dilxonaga, orazingdan nur etmoqqa mahtal men ham. Ayo Rabbim, qudratingga yo'qdir ta'rif, yo'q tirik jon ostonangga cho'kmagan tiz. Bir bor rahmat nigohila boqsang qarab, ming yil qurib yotsa tirik yana ildiz.
Ey Allah, istirab vaqtida tasalli ber. G'amning mukofoti qilib surur yubor. Xavf payti omonlik yetkaz. Ey Allah, qalb otashini ishonch muzi bilan sovut. Ko'ngil cho'g'ini iymon suvi bilan ko'chir. Ey Robbim, bedor ko'zlarga uyqu, istirobli qalblarga sukunat ber. Ularga madad ber. Ey Robbim, sarosimaga tushganlarning nuring tomonga, yo'ldan adashganlarni esa yo'ling tomonga. Hidoyatdan toyganlarni hidoyatingga boshla. Ey Alloh, vasvasalarni chin tong nuri bilan ketkaz. Qalb xatolarini haqiqat qo'shi ila, qo'shini ila mag'lub et. Shayton hiylalarini farishtalaring jamoasi yordami ila qaytar. Ey Alloh, bizdan o'kinch va tashvishni, nafslarimizdan istirobni ketkaz. Xavfdan panoh so'rasak, faqat sendan so'raymiz. Faqat senga suyanamiz Alloh. Sengagina tavakkal qilib yordamingni sendan so'raymiz. O'zingdan tilaymiz Alloh. Sen bizning do'stimizsan, yaratgan Robbim.